Dikkat taziye. İnna lillahi ve inna ilayhi rojun. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, siz ham o'z tarzingizni isqor qilish uchun videorolikka bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan SheetMeet ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat ta'ziya. O'zbekistondagi birinchi xususiy oliy o'quv yurti Toshkent Kimyo xalqaro universiteti rektori Janpulat Xudoybergenov 45 yoshida vafot etdi. Biz marhumning oila a'zolari va yaqinlariga kanalimiz nomidan chuqur ta'ziya izhor qilamiz.